Bo'ldi. Mana shu haftani oxirigacha to'layman, va'da beraman. Ishoning, 3 kun. Oyog'im sindi. Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi, oyoq sindi. Birodarim, omadingiz bor ekan. Xavotir olmang. Doktorman. Turing. Sizni ham omadingiz bor ekan. Advokatman. Xudo xolqi. Nima yeysiz? Qolib yeysizmi? Yo'q. Muz qaymoq yeysizmi? Yo'q. Fransuskiy salat yeysizmi? Yo'q. Amerikanskiy go'sht yeysizmi? Yo'q. Nima yeysiz unda? Dilshod yeyman. Voy, Dilshod akaning shashligini. shunaqa demaysizmi? Nima aloqasi bor Dilshod akani bu yoqqa oyog'ingiz og'riyotgan bo'lsa? Baraka topgur. Dilshod akaning shashligi ming bir dardga davo bo'ladi. Bilasizmi shuni? Yeganmisiz shashligini? Yo'q. Yuring, oz ko'rsataman. Yuring. Haydang. Hozir manzilni ko'rsataman. Haydang. Sen oyog'ing og'riyotgan-ku. Voy, mana og'riyapti. Tez yuring, shashlikka boraylik. Tez yuring. Mana aka, ko'rib qo'ying. Dilshod akaning kabobxonasida 10 xil variant asakiy shashliklar bor. Tovuq go'shti bor. O'rdak go'shti bor. Bilasizlar, immunitetni ko'taradi. Baliq go'shtidan ham shashlik bor. Ko'zlarni yaxshi qiladi-da. Qo'y go'shtidan bor. Ularni baquvvat qilib, o'zingiz ham baquvvat qiladi. Quyon go'shtidan ham bor. Quyon go'shti nima qiladi? Tezlikni oshiradi. Tezlikni oshirishga quyon go'shti yaxshi. Qanotcha bor, mol go'shti bor. Ya baquvvat qiladi xullas. Xilma-xil varianti bor. Tushundingizmi? Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari eng arzon. Bunaqasi boshqa joyda yo'q. Shuni bilib qo'ying. Agar bundan arzon topsangiz, pulni qaytarib beramiz. Undan tashqari bir narsa esdan chiqarib qo'ying. Hozir bir daqiqa. Mana odamni tanidingizmi? Yo'qmi? Yo'q. Qarang, yaxshilab eslab qo'ying. Bu odam Dilshod aka bo'ladi. Mana shu kabobxona shu odamniki. Marinovka shu odam qiladi. Qo'yadigan ham o'zlari, pishiradigan ham o'zlari. Bu odamda hamma narsa bor. Narxlar arzon. Mana qarang Dilshod aka. Bundan buyog'i mana shu odam mana 6 oy boqadi. 3 mahal 5 tadan qo'y go'shtidan, abetga o'rdak go'shtidan, kechqurunga baliq go'shtidan xullas asakiy jo'natib olasiz, xo'pmi? Tushundingizmi? Urdi xudo.